этим отлично. Всех приветствую, люди добрые. Хаб, бүгін шында бір баянат бермақшымыз ки бізе. Хазіргі күнде Хақиқат ва Тараққиёт Социал Демократик партиясыға болып атқан наинсани ҳаракатлар, хусусан уни раисига Абдуразар Аллоқуловга қилинган атқан мана бу тажовузлар, тазиқлар, шантажлар, фитналар, провокациялар ва келиб чиқиб шу хулосага келдикки, демак bu kılamatken narsız haması ne insani kaydelerge, ne ameldeki devlet tamamen çıkardığın kalan bir antasıge zıt geliyatken üçün hazır ki peyette bir an bir para Özbekistan parası o kelip çıkıştan katli nazar, kim bu işten katli nazar dini mensupligiden, milleti ırkıdan katli nazar aynı şu türlüde Hıdır Nazar Allah'ın teşkil ettiğiyatken partiyaga azab bo'lish kerak deb zarur deb so'layman. Ve bundan tashqari har bir fuqaro, har bir siyosiy partiya u boshqa bir siyosiy partiya bilan ham birgalashishi mumkin. Shuning uchun ham biz hozir o'zimizning siyosiy shakllanayotgan guruhimizni ayni paytda Haqiqat va Taraqqiyot partiyasiga xayrixoh bo'lib va uni rasmiy tarzda ro'yxatdan o'tish uchun o'z imzomizni aynan shu Haqiqat va Taraqqiyot Sotsial Demokrat partiyasiga bermoqchimiz. Согласно конституции, Узбекистан является демократической страной. Мы имеем право, согласно конституции и демократическим нормам, избирать и быть избранным. Причем избирать не тех, кого нам навязывают, а тех, кого я хочу, кого хочу я видеть президентом в том числе. Мы имеем право объединяться в профессиональные союзы, общественные организации, политические партии. Мне никто не указ, мне указ только Конституция Республики Узбекистан. Я в данный момент принял решение голосовать за партию «Правды и развития», она, по-моему, так переводится, «Правды и развития», которую возглавляет Хидирназар Аллакулов. Просим в это сложное время не только ставить лайки и писать комментарии, а действительно поучаствовать в общественной жизни страны. Поддержите, пожалуйста, партию Хидирназара в это сложное время. Buna video sharhlab shuni qayd qilishimizga sabab o'ylaymanki, bizni fuqarolarimiz befarq, loqayd va qat'iyatsizlik bo'lmasdan o'zlarini jur'at etib ayni shu partiyalarga ovoz berishini biz taklif etamiz va bunga da'vat etamiz va chaqiramiz. Odamlar befarq bo'lmanglar. Kelajagingizni hech kim ham na Rossiya, na Amerikasiga hal qilib bera olmaydi. O'zbekiston xalqini qutqaradigan bu O'zbekistonning o'z xalqi bo'ladi. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uyda qanafas bo'lib ketdi, sal ochiq havoda bir gapiraylik. Ikkamiz bo'lsa ham. Xullas, mana ko'rdik o'zimizni endi shakllanayotgan shu siyosiy partiyamiz guruhi 3 kishi bo'lib bugun Haqiqat va Taraqqiyot Sotsial Demokratik partiyasiga ovozimizni berdik. Endi nima desam bo'ladi? Bir inson, bir fuqaro sifatida shu bir yurtni, millatimizni kelajagiga, avlodimizni kelajagiga bir befarq qaramaydigan har bir inson o'zini
o'zini chetda olib turishini o'zi bu juda ham bir bilasizmi nima deydi loqaydlik bir jinoyat desa ham bo'ladi. Qolaversa bu faqatgina bir shunchaki bir shaxsga nisbatan yoki bir nimaga emas, u qolaversa tarixga bo'layotgan xiyonat deb qaralishimiz kerak. Har birimiz har bir inson muomila layoqatiga ega bo'lgan kishi borki, sizlardan so'rardimki, befarq bo'lmanglar. Befarq bo'lmanglar. Bilasizmi, o'sha filosof bir gap bora, ko'plarga ma'lum bo'lsa kerak. Do'stingdan qo'rqma, nari borsa u seni sotishi mumkin. Dushmaningdan qo'rqma, nari borsa u seni o'ldirishi mumkin. Loqayt va qo'rqoq insonlardan qo'rq. Ular seni sotmaydi, ular seni o'ldirmaydi. Lekin dunyodagi eng jamiyki qabih jinoyatlar, yovuz jinoyatlar ularning loqaytligi va qo'rqoqligi oqibatida sodir bo'ladi. Qidir Nazarakiga qilingan tajovuzni ko'ring, eng oxirgisini qarang. Demak, undan ham ortig'ini duchor bo'lishni agar biz ham agar chetda qarab turar ekanmiz, biz hech bo'lmasa o'zimizni ovozimizni bu partiya uchun bermas ekanmiz. Demak, bu xalqning, bu millatning kelajagiga hech qanday umid yo'q ekanini bo'ylaymiz. Buni siz har bir fuqaro, O'zbekistonning har bir fuqarosi, bu mening sha'nim, bu mening nomusim, bu degan so'zni o'ziga qabul qilib olish kerak. Va sizlardan yana bir karra so'raymanki, Haqiqat va taraqqiyot sotsial demokratik partiyasiga o'z nomzodingizni beringlar. Hattoki uning yo'nalishiga ham, uni lideriga ham munosabatingiz negativ bo'lgan taqdirda ham hozircha ularning qonuniy ro'yxatdan o'tguniga qadar ularni qo'llab-quvvatlashingizni so'raymiz. Biz ko'pchilikmiz, biz millionlarmiz. Lekin mana bu shallaqlar, oziga kuchi yetmaydiganlar, haliga qo'polroq aytadigan bo'lsak, ketini basharaqa kiyib oladigan odamlar bu juda ham kam. Bunaqangi yollangan ularni inson deb atashga ham aytib bo'lmaydigan kimsalar aslida juda ham oz. Xalqim, taqdiringni, kelajagingni o'z qo'lingga ol. Maksimum aytganidek, qo'rqoqlik umrni uzaytirmaydi, jasurlik umrni qisqartirmaydi. Yigitlar, ovozingizni ayamanglar. Shu bilan hozirgi muloqotimni sizga yakunlayman, bayonotimni.